Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Arzon gilam, sifatli gilam istab yurganlar uchun O'malidan bomba skidka. Misol uchun ushbu ko'rib turgan gilamingiz razmeri 4 metrli, mana shu butun turishi 520 ming so'm. Bozorlarda 700 ming, 750 ming so'mga sotiladigan gilam. Keyingi gilamimiz 5 metrli gilam, ko'rishingiz mumkin. Bozorlarda 850 ming, 900 ming so'mga sotiladigan gilam 650 ming so'm O'malida. Keyingisi sepbob, chetlari kojali. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin bunisini ham. Bunisi ham 4 metrli gilam bo'lib, chetida kojalari, popilari bor. Atiga 1 million so'mga xarid qilsa bo'ladi. Va bundan tashqari Ipay nomli gilamimizni ko'rishingiz mumkin. Mehmonxona boblarga 7 metrli varianti. Bozorlarda 3 million so'mga sotiladigan ushbu gilam O'malida 2 million 100 ming so'mga xarid qilsa bo'ladi. Ikki xil tovlanuvchan gilam bu. Bu tomonidan boshqacha, bu tomonidan boshqacha ko'rinadi. Keyingisi Eron nomli gilamimiz. 5 metrli gilam. Bu ham qizlar sepiga, mehmonxonalarga olinayotgan gilamlardan. Narxi 1 million 900 ming so'm. Sifati juda a'lo darajada, ikki xil tovlanuvchan poliester materialda to'qilgan gilamlarimiz. Va bundan tashqari do'konda yana bir qator obzor qilib ko'rsatib o'taman. Obzor qilishni boshladik, bir boshdan ko'rsatib o'taveraman. Xo'p, pastdagilar ro'zg'orbob gilamlar. Eniga 4 metrli, 370, 3.5, 323, 270, 2.5 hamma razmerlari bor. Bir kvadrat narxini 43 ming so'mdan xarid qilishsa bo'ladi bularni. Tepada ikki xil tovlanuvchan, materiali ipay materialda to'qilgan poliester, materiali 100% poliester material to'qilgan. Eniga 4 metr, bir kvadrat narxini 68 ming so'mdan xarid qilishsa bo'ladi bizda. Bundan tashqari bir boshdan ketaveraylik. Bularni yoyib ko'rsatdik hozir. Bularni ham kvadratga nisbatan aytib o'taman. Bunisi ro'zg'orbob gilamlar 43 ming so'mdan kvadrat. Bulari Ipay nomli gilamlarimiz 100 ming so'mdan kvadrat. Yagona nomli gilamlarimiz 90 ming so'mdan kvadrat. Xo'p, Eron nomli gilamlarimiz 125 ming so'mdan. Xo'p. Bunisi qalin Yüksel nomli gilamimiz bir kvadrat narxi 120 ming so'mdan. Xo'p, keyingisi Zilli nomli gilamlarimiz bir kvadrat narxi 140 ming so'mdan xarid qilsa bo'ladi. Pastda o'sha 43 ming so'mlik, endi 4 metrli bo'lgan, kvadrati 43 ming so'mlik bo'lgan metrlikda yana 3-4 xil varianti bu. Bundan tashqari, xo'p, bu yerda qalin gilamlarimiz ham bor. Eniga 4 metrli bir kvadrat narxi 170 ming so'mdan bo'lardik. Bu tepada Eron nomli gilamlarimiz bor. Eniga 4 metrli bir kvadrat narxi 125 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilsa bo'ladi. Materiali 100% poliester. Xo'p, bundan tashqari bunisini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu tayyor gotoviy gilamlar. Bular ham 125 ming so'mdan. Bular 3 ga 4 razmerdan tortib 4 ga 8 gacha bo'lgan razmerlari bor bularning hammasini. Xo'p, bu tomonda Ipak nomli metrli gilamimiz bir kvadrat narxi 100 ming so'mdan xarid qilsa bo'ladi. Tagidagisi Yagona nomli metrli gilamimiz eniga 4 metrli bir kvadrat narxini 90 ming so'mdan xarid qilsa bo'ladi bemalol kelib. Xo'p, bu tomonda o'sha qalin metrli gilamlarda eniga 3.5 metrligi bo'lgan variantlari, bular ham o'sha 170 ming so'mdan qalin. Bular ham Eronlar ham 125 ming so'mdan. Xo'p, bu tomonda endi ro'zg'orbob gilamlarimizni eni 80 dan eni 2.5 metrgacha bo'lgan razmerdagi daroshkalari bor, ko'rishingiz mumkin. Bular ham eniga qarab pul o'zgaraveradi. Kvadrati 43 ming so'mdan bularni ham. Misol uchun bunisi 35 ming so'mdan chiqadi metri. Bundan tashqari baxmalli gilamlar ham bor mana. Bularniki narxi 50 ming so'm bir kvadrat narxi. Buni 3, 3.5, 4 metrli razmerlari bor. Bu yerda Ipak nomli gilamlarimizni eniga 3 metrli bo'lgan variantlari bor. Kvadrati 100 ming so'mdan bularniki. Bu tomondagini yana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Ipak nomli ko'rsatib o'tgan gilamimiz eniga 3.5 metrli variantlar 100 ming so'mdan bular. Mana Yagona nomli metrli gilamimiz 90 ming so'mdan. Chetida kojalari bor. Qizlar sepiga, mehmonxonalarga ham olishyapti. Qalin variantlari bular. Xo'p, Eron nomli gilamimizni eni 80 dan eni 2.5 metrgacha bo'lgan razmerlarni ko'rishingiz mumkin. Bir kvadrat narxi 125 ming so'm. Xo'p, Ipay nomli metrli gilamlarimiz ham дорожка si bor. Bularni ham bir kvadrat narxi 100 ming so'mdan xarid qilsalaringiz bo'ladi. Xo'p, bu tomonda taftin poloslarimiz bor. Buni boshqacha расцветка lari ham bor, ko'rsatib o'tamiz. Bir kvadrat narxi 43 ming so'mdan. Ya'ni metri buniki 130 ming so'mdan to'g'ri keladi. Eniga qarab o'zgaraveradi. Xo'p. Bu o'sha Eron nomli gilamimizni eni 3 metrligi 125 ming so'm. Xo'p, bu yerda Yagona nomli metrli gilamlarimiz eni 80 dan 2,5 metrgacha bo'lgan размер lari bor. Xo'p, bir kvadrat narxi 90 ming so'mdan. Bularni hammasi ko'rsatib o'ting. Bular hammasi 90 ming so'mdan. Bu yoqda Chempion nomli poliester materialdagi gilamlarimiz, дорожка larimiz eni 80 dan eni 2,5 metrgacha bo'lgan размер lari bor. 68 ming so'mdan kvadrati. Xo'p, bu tomonda endi mana shu poliester tovlan, ikki xil tovlanuvchi mayin iplarimizni eniga 3,5 metrligi 68 ming so'mdan xarid qilsa bo'ladi bularni. Mana bu yerda yana ikki xil varianti bor. Bundan tashqari ro'zg'orbob eniga 3,5 metrli bo'lgan ro'zg'orbob metrli gilamlarimiz ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Buni 3, 3,5, 4 metrli размер lari.